2025-yilda televizor hamda bitta o'yinlarni arzon narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Yana har doimgidek Mirjalol akani do'koniga kelamiz. Aka, hormang. Kelinglar, aka, kelinglar. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz aka. Kelyapsizlarmi? Aka, endi bir qator narxlari bilan tanishtirib berasiz. Birinchi o'rinda eng katta televizor nechalik bo'ladi? Eng katta televizorimiz 75 talik bor, 85 taliklarimiz bor. Hozir joyimiz sig'maganligi uchun ularni ochmadik. Batafsil o'tgan videolarni tashlab beramiz Telegramda, kim aloqaga chiqsa. Mana bu televizorimiz 65 talik bo'ladi, Hisense bo'ladi. 6 million 800 ming so'mga dastlabki qilib beramiz. Ekran zashtali bo'ladi, 3 yil kafolat bilan beramiz. Ekran bejramki, oxirigacha ekran bo'ladi. Hop, buni 4 kana padeshga qiladilar, oxirgi modellar. Hop, bu mana 55 taligimiz mana 2024 da eng oxirgi yuksalish mana. Bu ham bejramli bo'ladi. YouTube, Netflix, Android 10 funksiyada ishlaydi. Pultli ikkita chiqadi. Bularimiz 4 million 300 ming so'mga qilib beryapmiz. Nomi Samsung bo'ladi. Xo'p, keyin mana Samsung xuddi shu televizorimizda kichkina 32 taligi 1 million 550 ming so'm qilib beryapmiz bunisini. Mana bunisini 1 million 150 ming so'm qilib beryapmiz. Vesta 32ligimizni 1 million 200 ming so'mga qilib beryapmiz. Samsungda oddiysi 1 million 250 ming so'm. O'zbekiston mahsuloti bor altelashi. 2 million 400 ming so'm, 2 million 300 ming so'm, 2,5 million so'mligi bor. Keyin agar Android, Wi-Fi'larni bular hammasi Wi-Fi, Android ishlayveradi. Agar yaxshiroq ishlataman desa, mana bular yangi keldi. Mana nihoyatda zo'r. Smart Android buni. Galaxy uplalaniyasi bular. Pultli ikkita bo'ladi. Play Marketi bor, YouTube bor, Netflix, Facebook, Miracast bor, Bluetooth bor. Telefondan nima yo'lab olsangiz ham bo'ladi mana. Ovozlari ham sound bar. Eng oxirgi model. Q90 modelda ishlaydi. 2 million 600 ming so'mga dastlabkilarni qilib beryapmiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi ichida. Uyga yetib boradi, keyin to'lov qilinadi. Oldindan to'lov yo'q. Bu televizorimizni ko'k kirib kelasida ham mana 45S bu ham. Bu ham S modelda ishlaydi. Ikki xil variantda chiqadi. Bularga dastlabkasini qolgandan keyin qo'shimchasiga 200 ta kanalli ustanovka qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, masalan, Rossiya, Yevropa kanallari kerak bo'lsa, mana shu televizorlardan olsin. Xuddi shu televizorlarimizni shu razmerda televizorimiz mana ular ham bor buni. Yangi keldi, Sonos degan firma keldi. Bu ham yaxshi chiqyapti. 2 million 350 ming so'm qilib beryapmiz. Bu televizor ham yaxshi chiqyapti. 43 ekana bular. Ha. Yangi kelganlardan mana u ham keldi mana. Samsungda 2025 modeli, eng oxirgi pokoleniya. Smart Android 45 4K padeshga qilib o'tadigan. 2 million 750 ming so'mga qilib beryapmiz, dastlabkilar bilan qilib beramiz. Uyga yetib borgandan keyin to'lov qilinadi. Oldindan to'lov yo'q. Ekranlari qanaqa? Ekrani bejramka bo'ladi, 3 yil kafolati bilan bo'ladi. Zashtasi-chi? Zashtasi bor, 200 ta kanali bor o'zida. Yaxshi. Shularimizni arzonroq modellari ham bor mana. 2 million 300 ming so'm qilib beramiz. Sava degani, bu ham yaxshi chiqyapti lekin xohlovchilar uchun. Bunda ham hamma funksiyasi bor. Ekrani zashtasi yo'q xolos lekin buni. Bu ham yaxshi. Xuddi shu ana televizorimizni mana 32 taligi, 35 taligi. 1 million 700 ming so'mga qilib beryapmiz. Eng oxirgi pokoleniyalarda. Keyin shuni mana Galaxy o'yinligi keldi mana. 35 talik G7000 mana. YouTube, Netflix, Akalon, Facebook bor. 3 yil kafolati bilan beramiz. Pulti ikkita chiqadi, 4 kana padeshga qiladi. 1 million 650 ming so'mga qilib beramiz shu televizorimizni ham. Mana bu yerda mana milliy mahsulotimiz bor mana Artel. 1 million 400 ming so'mga qilib beramiz. Premier bor mana 1 million 300 ming so'mga qilib beramiz. Keyin mana bu yerda yangi yana bor. Sava. Mana shu televizorimiz ham nihoyatda zo'r chiqyapti. Bu televizorimizni 1 million 600 ming so'mga dastlabkasi ichida bo'ladi. Galaxy uplalaniyasi ham bor. G7000 Plus modeli. Eng oxirgi model mana. Programmalarni shu yerda chiqlar mana. Ha, programmasi bor, o'qiydi. Xo'p. Bu yerda keyin mana bunisi ham bor mana. 1 million 600 ming, 1 million 500 ming so'mga qilib beramiz mana shuni. Rekuzdan aloqaga chiqdim desa 1 million 500 ming so'mga qilib beramiz. Dastlabkasi buni ham O'zbekiston bo'ylab bor. Yaxshi. 65 talik televizorimiz keldi mana bu yerda mana. Oho.
4K. Eng oxirgi modelimiz 7,5 million so'm. Samsung Webos programmada ishlaydi. Uyga borgandan keyin to'lov qiladi. Oldindan to'lov yo'q. Oldindan to'lab degan bir narsa qiling demayman mana. 4K Webos programmada ishlaydi. Kачествосida hamma funksiyasi bor. YouTube, Netflix, Prime bo'ldi. Bunga ham 200 ta kanal sinobga qilib beramiz. Ekranlar zashtaligi. Mana ekranlar zashtalik bular. Kira mashinalarimizda har xil turdagisi bor. Mana 6 kilolikdan tortib 12 kilolikgacha bor. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqadi. Mana 6 kilolik ziflarimiz 2 million 750 ming so'mga qilib beryapmiz mana shu hali kira mashinamizni. 2 qavat oynali bo'ladi, 10 yil kafolat bilan beramiz. Buni email degani bor mana. Xo'p, bularimiz aka 3 million 200 ming so'mga qilib beryapmiz. HSNC 8 kiloligimiz bor ana. Buni ham 10 yil kafolati bor, 4 million so'mga dastavkalar bilan qilib beramiz. Buni ham O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul. 100 ga borgandan keyin to'lov qilasiz. Oldindan to'lov yo'q. Samsungimiz bor mana. Samsungimiz ham yaxshi chiqyapti. Samsungni bilgan bo'ladi. Bularimiz 5,5 million so'mga O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Immer 7 kiloligimiz bor, 3,5 million so'mga qilib beramiz mana. Mana bu yerda TCL 7 kiloligimiz ham bor mana. Bularimiz 4 million so'mga qilib beryapmiz shuni ham. Inverter matoda bo'ladi bular. Xuddi shuni 10 kiloligi mana. Buni 5,5 millionga qilib beramiz. 6 kilolik Vesta 3 million so'mga qilib beramiz O'zbekistonniki. 8 kiloligini 3,5 millionga qilib beramiz. 10 kiloligimizni 4 million 500 ming so'mga qilib beramiz. Gaz panellarimiz bor. Gaz panellarimizdan nihoyat asosiy ko'p keldi bizga hozir. Ashi ko'rib turganingiz 1 million so'mdan qilib beramiz. Bulardami? Goodwill degani bor, mana 1 million 500 ming so'm. Eurolux 1 million 600 ming so'm. 1 million 300 ming so'm, 1 million 500 ming so'm. Yana aloqaga chiqsa, alohida videolari ham bor, narxlarni ham kelishtirib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkani ham qilib beramiz. Duxovkalarimiz bor. Duxovkamiz eng arzoni 500 ming so'm. 500 ming so'mdan 1 million so'mgacha bor. Endi bular hammasini tanlashsa vaqt ham ko'p ketadi. Mana bular 800 ming, ular 900 ming, ular 1 million o'ziga qarab. Kira mashinalarimizdan mana hammasidan bor. 6 kilolikdan tortib 15-12 kilolikgacha bor. Mashinalarimiz mana Elite degani mana shu yangi keldi. 10 kiloligi 1 million 750 ming so'mga qilib beryapmiz. 1 million 650 mingga qilib beryapmiz 9 kiloligini. 1 million 600 mingga qilib beryapmiz 8,5 kiloligini Vestasini. Keyin mana ulardan yaxshi chiqyapti 1 million 500 ming so'mdan. Elite 7,5 kiloliklar. Hadovoy ketyapti shular. Shivaki 1 million 600 ming so'mga qilib beryapmiz. 8 kilolik. 8 kilolik. Yaxshi. Xaladeniylarimiz aka mana xaladeniyimiz aka 4 million so'm. 4 million 500 ming so'm ekan mana ishlarimiz. Mana ular mana 4 million so'm qilib beryapmiz. Sig'imi qanaqa? Sig'im aka mana ko'ringlar. A kategoriyada ishlaydi. O'sh sig'imi 196. 196 pastki qismi, 142 tepa qismi. Xo'p, shularimiz mana 4 million so'mga qilib beramiz buni ham. Mana shu ham hadovoy ketyapti. Valna. Mana zilkalarni ham ko'ring-da, pastlarni, tepalarni ko'ring-da. Bo'yi mana shu 170-175 atrofida chiqadi. 3,5 million so'm qilib beramiz. 3 milliondan qilib beramiz boshlarda. 3 million 800 ming qilib beryapmiz. Keyin mana valnani yangi kiyani bor, mana shu ham yaxshi chiqyapti. Sok apparati ham bor o'zida mana. 3,5 million so'mga qilib beryapmiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz buni ham. Ichlarida mana sifati ancha yaxshi, mana zilkasi tepada xohlovchilar uchun. Konditsionerlarimiz keldi mana. Hozir endi yoz kelyapti, xolos konditsionerlarimiz sezoni yana ham ko'payadi. Assortimenti Monix 24 taligimiz 6,5 million. 18 taligimiz 5,5 million. 4 milliondan ularimiz 12 talar. Tanlab olish 4 milliondan. Xohlovchilar uchun har xil nomlar bor. Rus bor, Chigo bor, Immer bor. Yana Artel Shivaki Avalongacha bor. Mikrovalnovkamiz mana mashina ko'ring. Yangi keldi. Immer. Sifati ancha yaxshi chiqyapti. Mashinamizni 1 millionga qilib beramiz. Dastavkasini mana buni 700 mingga qilib beramiz. Yana assortiment ko'p, tanlab xohlovchilar uchun mana assortimentlarni tashlab beramiz. Video qilsa yoqqanini tanlab olishadi.
Hozir men sizga eng arzon bilan eng qimmatini nima qilyapman, tavsiya qilyapman. Bo'lan Ferry filistoslarimiz mana 1 million so'mdan. Staluximiz 850 mingdan. Volmerimiz 1 million 250 ming so'mdan. Raf degani bor 750 ming so'm. Texnominimiz bor 1 million 200 ming so'm. PKI bor 950 ming. Premierlarimiz bor 1 million 300 ming so'm. Hallilarimiz bor mana aksiya tushdi. 750 ming so'mdan. Mana shulardan ham yaxshi chiqyapti. Mana Ziflerimiz bor. Ziflerimiz 950 ming so'm. Altelimiz bor 850 ming so'm. O'ziga qarab. Yaxshi. Aka manzilni ham eslatib qo'yasiz o'zingiz. Manzil aka Andijon viloyat Sharxon shahri, Podval, Optim Podvalda 70-do'kon. Azizlar, kimga qanaqangi turdagi bitovoy texnikalar kerak bo'lsa, bemalol aytilgan manzilga kelib, o'zingizlar tanlab, arzon narxlarda olib ketsanglar bo'ladi. Kanal nomidan chiqsanglar, xudo xolasa bonuslar qilib berishadi. Xudo xolasa bonuslarni qilib beramiz. Agar mana shu vodiyda bo'lsa, klientimiz uyi vodiyda bo'lsa, iloji boricha devorga ustunovkasini ham qilib beryapmiz televizorlarni. Endi Voha yoki Toshkent bo'lsa, shunday muammo bo'lib qolyapti-yu, qolgan holatiga olib borgan joyimizga o'rnatib beryapmiz. Agar o'zlar xohlasa. Albatta mijozlar uchun yana ham qulaylik bo'ladi. Yana ham qulaylik bo'ladi. Qanaqadir savol bo'lsa, aytaylik, televizor yoki bitovoy texnika to'g'risida savolinglar bo'lsa, mana ekrandagi nomerlar, Mirjalol akaning nomeri, bemalol aloqaga chiqib, ma'lumotga ega bo'lsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beradi. Dastavkasi mutlaqo bepul, oldindan to'lovsiz mahsulotni qo'lingizga olasiz. Har qanday mahsulotni qo'lingizga olib, tekshirib ko'rib, keyin to'lov qilsangiz bo'ladi. To'lovlar karta, kilik, naqd pul ahamiyati yo'q. O'sha borgandan keyin bemalol to'lov qilsangiz bo'ladi. Aka, sizga ham katta rahmat. Mayli akam, sog' bo'lasiz. Allohga baraka bersin. Azizlar, bu ma'lumotni foydali deb hisoblasanglar, ozgina mehnatimizni qadrlab, bitta like bosib ketishni unutmanglar. Salomat bo'linglar.